12 kishilik komplekt, qizlarjonlar. Endilikda mana shunaqangi original, ko'chmaydigan komplektimiz 79 dollardan. To'ppa to'g'ri eshitdinglar, adashmadinglar. Bunaqasi O'zbekiston bo'yicha hech qayerda yo'q, faqatgina Bogema 02da bor. Tez kelib olinglar. Turkiya bogemalarimiz endilikda 75 dollar. To'g'ri eshitdinglar, o'rtoqlar, bunaqa narx даже Turkiyani o'zida ham yo'q. O'zbekistonku mayli, оптом ga bunaqa narxda berilmaydi. Tez kelib Bogema 02dan olinglar. 3D, qizlarjonlar, original, ichlarida qaranglar, bulutlar bor. Даже bulutsizini o'zini 100 dollardan sotishyapti. Endilikda mana shu ajoyib bogemamiz faqatgina siz uchun, ha, aynan mana shu videoni ko'rayotgan inson uchun 85 dollardan qilib bermoqmiz. Bunaqa narx manimcha hech qayerda yo'q, 100%. Agar bundan arzon narxlarda topsanglar, biz sizga aynan mana shu mahsulotni tekinga yetkazib beramiz. Qizlarjonlar, tez скидка narxlarda olib olishga ulguringlar. Asosiysi aytish esimdan chiqibdi, qizlarjonlar, tepasiga ham tuyma tilladan qilingan va undan tashqari sizlardan faqatgina duo va bizdan mana shunaqangi hamyonbop narxlardagi bogema. Aynan итальянский xohlayotganlar uchun o'zgacha model, qizlarjonlar, bu ham hech qayerda va hech kimda uchratmagan narxlarda Bogema 02dan xarid qilsanglar bo'ladi. Скидка dagi 75 dollarlik kapalili bogemamizdan endi original quyma varianti скидка ga tushdi. O'zi narxi 250 dollar. Hozirgi paytda 109 dollardan скидка da. Qizlarjonlar, tez shoshilib olib olinglar. Agar farqini so'ramoqchi bo'lsanglar, birinchidan quyma, Dubay eksport va undan tashqari bulutlari bor. A bunda esa клей, shu sababli ham tezgina скидка narxida olib olinglar. 89 dollarlik новинка larimiz ham aynan sizni kutmoqda. Bogema 02da hammangizni kutib qolamiz.